Qo'ygan shogird qora choydan achchiq mayni o'rniga. Charchoq ham chiqar bir zumda, shashlik bo'lsa betga. Новостройка, новостройка. Tomchilar silatir xalq dardini tushuninglar, oxiratni o'ylanglar. Yangi uylar qurilmoqda ko'z ochib yumguningcha, yangi O'zbekiston tomonda rohatda qurilish avjida. Bu yangi O'zbekiston, yangi aeroport tomon, chap yonida eko bog', so'raganlar uchun info, ozgina boshlang'ich to'lov, qarabsanki uy tayyor, rohatda xizmat halol. Новостройка, новостройка. Rohatda ishlar avjida, biz ustalar sidqi dildan sizlar uchun qilamiz mehnat.